elliqala tumanining bo'ston shahrida faoliyat olib borayotgan zuhra yulduz to'y xizmatlari agentligi necha yillar davomida nafaqat o'z tumanimizga balki qo'shni tumanlarga ham to'y xizmatlarini ko'rsatib kelmoqda tadbirkor aynura xudoyberganova tomonidan tashkil qilingan ushbu agentlik salonida ayol qizlarimiz uchun bir biridan bijirom zamonaviy kelin liboslari va turli xil taqinchoqlar hamda qizlarimiz uchun to'y oqshomi va tavallud ayomlarga mos liboslar ham mavjud go'zal qizlarimiz to'y oqshomida haqiqiy malikalardek ko'rinishga ega bo'lishlarida zuhra yulduz salonining malakali stilistlari yordam berishadi agentlik faqatgina to'y liboslari va soch turmaklari hamda makiyajlari bilan cheklanib qolmasdan to'y hamda bayramlar uchun bir biridan ajoyib sahna bezaklari ham tayyorlab berishadi ayollar esa go'zallik nafosat timsolidir har bir ayol qizlarning go'zal va latofatli bo'lib yurishlarida bugungi kunda ushbu go'zallik salonlarining alohida o'rni mavjud eng ahamiyatlisi shundaki ushbu go'zallik maskani tumandagi besh nafar ayol qizlarning doimiy ish o'riniga ega bo'lishiga sabab bo'lmoqda endilikda ular o'zlarining shaxsiy daromadiga ega bo'lishadi shuningdek tadbirkor aynura xudoyberganova kelgusida xizmat ko'rsatish turi hamda ishchilar sonini kengaytirishni rejalashtirgan bir so'z bilan aytadigan bo'lsak yurtimizda ayol qizlarimiz uchun bunday imkoniyatlar yaratilis eng avvalo ayol qizlar bandligini ta'minlaydi hamda zamon bilan ham hamnafas yashashlari va doimo go'zal latofatli bo'lib yurishlari uchun xizmat qiladi dasturimizdan o'rin olgan xabar va lavhalar hozircha ana shulardan iborat edi dasturlarimizni kuzatishda işte davom eting tv Et ko'rishguncha xayr salomat bo'ling